assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan kam kamxarij to'yimli hammaga birday yoqadigan yupqa tayyorlaymiz boshqa yupqa videosi yana kanalimda bor birinchi to'rt yuz gramm suvga ikki choy qoshiqda tuz qo'shib olib yaxshilab aralashtirib olamiz tuzi eriguncha sakkiz yuz to'qqiz yuz gramm taxminan un ketadi tuz aralashtirilgan suvimiz novokop suvimiz solib xamir qoramiz xamir o'rtacha bo'lishi kerak juda yumshoq xamir bo'lishi kerak emas o'rtacha xamir qoramiz yaxshilab xamirimizga ishlov beramiz xamir qanchalik yaxshi ishlov berilsa shunchalik tez yoyiladi ustiga klyonka yopib qo'yib qo'yamiz dam oldirishga endi 2 dona katta sabzidan qizil sabzini olib qirg'ichdan chiqaramiz sariq sabzi ishlatsanglar ham bo'ladi 1,5-2 ikki kilo taxminan piyozni yarim oy shaklida to'g'rab olamiz o'rtacha qalinlikda mana piyozni ham sabzini ham to'g'rab oldik sabzini qo'lda mayda qilib to'g'rasangla ham bo'ladi qirg'ichi yo'q bo'lsa endi tovamizga 400 ml yoki 500 ml yog' solamiz yog' kim ko'proq yaxshi ko'rsa ko'proq solishi mumkin yaxshilab baland olovda piyozni birinchi solib qovuramiz tuz solamiz bir choy qoshiqda tomat yarim choy qoshiqda achchiq qalampir ozgina zira solamiz kimdir sardagi qizilroq bo'lishini xohlasa bir osh qoshiq tomat sosi ham bo'ladi ko'taradi endi savzini solamiz Savzini solganimizdan keyin ham baland olovda 10 minut yaxshilab qovuramiz savzi o'lgunicha mana yaxshilab qovurdik endi ustiga yana ozgina tuz solamiz tuzini ko'rasizlar qizil bulg'or qalampirini kukunini soldim ustiga yog'i sekin ajrab chiqishni boshlaganida qopqog'ini yopib o'n minutga dimlab qo'yamiz past olovga bu orada xamirimiz ham tinib tayyor bo'lib turibdi xamirni xuddi shunaqa qilib bo'lakchalarga bo'lib olamiz xamirimizni katta yong'oqdek qilib dumaloq qilib zuvalacha çak qilib chiqamiz unga botirib keyin laganimizga qo'yamiz chunki xamir tezda tinib tagiga yopishishi mumkin endi orasini yaxshilab unlab xuddi shunaqa qilib laganimizga qaytadan terib chiqamiz yoyishga qulay bo'lish uchun orasini yaxshilab unlash kerak ustiga salafan paket yopib bir chekkaga olib qo'yamiz va bir chekkadan yoyishni boshlaymiz birinchi boshida yoyayotganimizda yaxshilab unlab unlab yoyish kerak bo'lmasa xamir bir biriga yopishadi oxirrog'ida unaqa un sepmaymiz birinchi jo'vada keyin alohida yupqa yoyadigan shunaqa yuqor ingichkaroq o'qlovlar bor Shunda yoysanglar o'ng'ayroq bo'ladi agar bunaqa o'qlovilar bo'lmasa oddiy boyagi jo'vada ham yoysa bo'ladi tovamizni katta kichikligiga qarab xamirimizni yoyib olamiz tovaga sig'adigan bo'lishi kerak xamirimiz yupqa yupqa bo'lsa juda judayam chiroyli chiqadi hamma xamirlarimizni xuddi shunaqa qilib yoyib olamiz o'n o'n beshtasini yoyib olib keyin pishirib olamiz xamirlarni qo'yayotganda ham orasiga ozgina un sepib keyin qo'yamiz bo'lmasa pishirguninglarcha yopishib qolishi mumkin tovamizni qizdirib ozgina sardegni yog'idan surib birinchi xamirimizni solamiz orqasi sal tillarang bo'lgandan keyin buyog'ini o'girib sardegimizni solib piyoz bilan sabzi qovurilganini xamirlarimizni hammasini xuddi shunaqa qilib videoda ko'rib turganinglardek qilib o'nta 15 beshta qilib pishirib olamiz judayam ko'p qilib yubormanglar pishirishga noqulay va og'ir bo'lib ketadi aylantirishga qiynalasizlar o'nta 15 beshtada o'zi tayyor bo'ladi har doimgi o'zimizni yupqa pishirgandaqa qilib xuddi shunaqa qilib pishiramiz oxirida mana sardeli joyiga ustini yopib kapker bilan idishimizga kelaganga o olamiz va ustini yopib 10 minut qo'yib qo'yamiz yumshashi uchun bu albatta bu qolganlari endi mana tugishi boshlaymiz yumshagandan keyin 10 minut turgandan keyin hali issiq ko'rib turganinglardek xuddi shunaqa qilib o'rab olamiz xohlaganlar to'rtburchak shaklida ham o'rashlari mumkin bunaqa o'ralganda yeyishga qulayroq bo'ladi bolalarga ham kattalarga ham shuning uchun dumaloq qilib o'radim mana yupqamiz tayyor kam chiqim kam masalliq ketadi lekin judayam to'yimli hammaga birday yoqadi mazasi ham tushlik uchun kechqurungi taom uchun albatta tayyorlasanglar bo'ladi yoqimli ishtaha hammanlarga tayyorlab ko'ringlar albatta yoqqan bo'lsa layk bosinglar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar